Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan avtovokzaldan Toshkentga qarab yo'lga chiqib ketayotgan avtobusimiz davlat tomonidan qo'yilgan. Mana, aka-ukalar, ekranlarga ishonch raqamlarini qo'yamiz, murojaat qilinglar. Hozir ichki holatlarni ham ko'rsatamiz, aka-ukalar. Aziz vatandoshlar, mana aytganimizdek ichki holatiga kirdik. Mana, aka-ukalar, ichki holati ideal holatda. Konditsioner, zaryadkalari ishlaydi, xudo xohlasa, aka-ukalar. Aziz vatandoshlar, kimda kim shunday комфортный avtobusda Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga, Moskvadan Chimkentga ketadigan aka ukalarimiz bo'lsa, mana murojaat qilinglar. Ekranlarga ishonch raqamlarini qo'yamiz. Murojaat qilib kelaverasizlar, aka ukalar. Mana shunday go'zal avtobuslar, akalar. Yana nima kerak, aka? Mana сиденья larimiz yotadi, ishlaydi, hammasi zo'r mana. Bu tomonga chiqadi mana. Kengayadi. Комфортный avtobuslar, aka ukalar, kelsanglar, mana murojaat qilsanglar, batafsil narx-navolarni ham aytamiz, aka ukalar, yuklarni ham aytamiz, necha kilo olishini, necha kilo olishinglarni, aka ukalar. И документ to'g'risida ham gapiramiz, aka ukalar.